Ekan. Man? O'rtoqlar, hozir sizlarga shuni qayerda tayyorlanishini aytib o'taman. Navro'z mahallada ikkinchi etajda joylashgan Grand Cocktail. Bu yerda siz 10 xildan oshiq mojito va eng asosiysi yoshlikda eslatadigan kokteylni iste'mol qilishingiz mumkin. Buni video davomida ko'rasizlar. O'rtoqlar, hozir yoshlikni eslatadigan kokteylni mazasini bitta ichib ko'ramiz, sizlarga ham tavsiya qilamiz.